Kim ekan bu ertalab? Obunachilar, что-то bu ertalab kim keldi endi? Yetti. Sekret. Qishloqda o'g'ri paydo bo'libdi. Ha, men nima qilay shunga? Seni ham narsalaring yo'qolgani yo'qmi? Yo'q, menimcha adashmasam, ishlaring yaxshimi o'zi seni? Ha, yaxshi, lekin meni o'g'ri kompyuter anavi bilan olib chiqdi. To'xta, men ham bir qarayda. Lekin menda hammasi joyida, obunachilar, что-то. Meni kompyuter bilan televizorim yo'qoldi. Ha, yaxshi bo'lmabdi-ku. Ha, bo'pti. Xayr. Ketaver. Ikki bo'pti, jigar. Odil aka bo'pti. Bo'pti. Beshlab qo'yin, taq ana. Voy бля, yo'q edim bitta beshdan keyin. Voy бля. Shunday aldayapti житель, menimcha, adashmasam. Adashmasam, житель o'ynadim Minecraft yaxshi ekan. Yaxshi, juda yaxshi Minecraft, sizlar ham o'ynanglar. Aytmoqchi, menga obuna bo'linglar, jigarlar. Bizda archa qurilgan. Bilaman, obunachilar bilan ko'rish. Katta mana o'yin aytadi. Mayli, buni qo'yaylik. Men obunachilarga salomlashib, hammaga salom, negerlar, sizlar bilan Sekretda. Bilasizki, ahamiyat berib pay bo'lib qoldi. Mana kechagina yo'q edi-ku. Yo'q edi kecha. Yaxshi ekan lekin. Men uyga borib endi o'tirsam. Nima qilaman endi? Mer chaqirmayaptimi ish qilib meni? Bir qaraychi. Kim taqilabdi? Men emasmikan? Yo'q, житель ekan. Sekret, seni men chaqiryapti. Aniqmi? Ha. Ha, boraman hozir bo'lmasam. Boraman, bo'pti. Bo'pti, jigar, beshta seni. Beshta kundan keyin yo'qolib qoldi. O'zi hammasi shunaqami sizlarda ham? Житель shunaqami, obunachilar? Бля, men narsalarım yo'qolmagan, lekin men bir yerda oldiga boraychi. Chotam. Men yerda oldiga boradi, men to'xtanglar-da. Mer. To'xta, mer, ha. Mer oldiga kirsam bo'ladimi? Yo'q, kirma hozir, bitta narsasi qolsin. Xo'p. Bunday qo'rqib qolsa odamni, tavba qildim. Astag'firulloh, bu qachon aytasizlar? Bo'ldimi? Ha, bo'ldi, kiray. Eshikni ochib beraman. Aka, nima qil? Sekret, keldingmi sen, ha? Ha, aka, men. Sen, короче, o'g'ri tushi kerak. Faqat men qishloqda o'zim tegrak menman. Qishloqdan ketib qoldim endi. O'zim. Unday nimada endi? Bitta игрок bo'lganim uchun meni xo'rlayvermanglar-da. Ha, bitta mana shunaqa qil, iltimos. Xo'p, endi nima qilaman? Qoching, qoching. Qoching, блядь, qoching. Бля, житель hayronsizlar, obunachilar, mana TikTokka yo'qib turib oladi borki. Ketdim men. Tushga qaroqlar, kech bo'lguncha kutaman. Ketdim men, pechenye yeb o'tiraman o'zimga o'zim. Kechqurun bo'ptimi? Kechqurun bo'pti, obunachilar. To'xtanglar, obunachilar, tutamiz hozir, tutamiz, to'xtanglar. To'xtanglar. Men arushamni olay endi. Qani, akimimni olaman, o'qini ham. Keyin uni tutaman, obunachilar, va otib tashlayman. Chunki mer menga shuni aytgan. O'zimni g'o'tugimni o'g'irlagani yetmagandek. Tezroq. Qilish kerakda, tezroq kelsin. To'xtanglar, yana keldi, keldi, derazaga qarayapman, kelyapman, kelyapti. To'xtanglar, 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 obunachilar. Keldi, keldi. Ha, o'g'ri tildingmi, bolakay? Yo, sekret, meni otib tashlama, otib tashlama. Yo'q, otaman. Ha. Ha, otdi mana, o'ldi, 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 obunachilar. Yutdik biz. Endi meriga ertalab aytaman, kechqurun aytmayman-ku. Men esa obunachilar bilan xayrlashaman. Negerlar bo'pti, bilan sekret o'g'ri bo'ldi. Ha. Like bosmagan 3 ta harf emas. Bizda obunachilar 3 ta harf bo'lmaydi. Legenda bo'ladi.